Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun haftaning chorshanba kuni Qo'qon mashina bozoridan sizlar so'ragan Malibu, Captiva, Innomarka mashinalarini e'tiborlaringizga havola etamiz do'stlar. Videolarimizni oxirigacha ko'ringlar, bitta-bittadan like bosib, keyingi videolarimizda qanaqa mashina chiqarishimizni yozib qoldiringlar. Shulardan birinchisi do'stlar, Malibu 1 2012-yil ishlab chiqarilgan ekan, stalnoy rangda, serebrenni deb qo'yadi. Kraskasi bitta eshigida bor ekan, qolgan joylari toza ekan. Balonlari, diska balonlari bir bo'lsa 18 razmerli diska balonlari yaxshi o'rtacha holatda. Yuqorida lyuklari. Demak, bu do'stlar, avtomat korobkasidan, mashina 3-chi pozitsiya avtomat korobkasidan. Xo'p, probegi mana aytib o'tilgandek 171 000 km ko'ringan bo'lsa, xo'p, bu yoqda mana display monitorlari, avtomat korobkasi, kojinli chexollari, zavodskoy rullari. İyi bana 3. pozisyada bilasizlar, ham elektronik ligirovkada ham iyi sahranet iki xil nimada sahranet bo'ladi pamit. Hop. Orqa o'rindiqlari. Shu to'shlat ekan. 3. pozisyada Malibu boramiz. 171 000 yurgan ekan. İyi gazlar qo'yib qo'yilgan ekan. Hozir ko'rsatib qo'yamiz mana. Bu yoqda ko'ringan bo'lsa 100 talik ekan do'stlar. Ustalik temir metallari bor ekan. Xo'p, tagi zapas balonlari joyida. Germetik boshqa degandek. Xullas minishga tayyor ekan do'stlar, tayyor gazlari bor ekan. 3-chi pozitsiya ekan, avtomat korobka ekan. Mana. Xo'p, gaz ham do'stlar, injektorligi 4-chi pokoleniya, italyanskiy retrusli gazlardan ekan mana. Aka 100 ta gaz bilan qancha yuryapti bu avtomat korobka? 300 km/gacha yuradi avtomat korobka mali bu bir. 300 km/gacha yuradi. Narxi necha bu? Narxi 14.5. 14.5 ming kelishiladi yana. Albatta bu sotilish bahosi emas. Avtomat korobka. Aha, avtomat korobka. Bu faqat naqd pulgami yo ajdani, pajdanasi bormi? Faqat naqd pulga. Ma'lumot uchun nomringiz? 90. 90 kodu bilan 307. 14.47. Raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Imkon qadar realni olish niyatingizda kunduzda telefon qilasizlar do'stlar. Bozor bersak aka. Xo'p, 2012 avtomat korobka 3-chi pozitsiya, tayyor gazlari bor. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar aytilgan raqamlarga. Do'stlar, Malibu 2 so'ragan yurtdoshlarimiz bordi. Marhamat, so'raganlar uchun Malibu 2'ni benzin tanlamaydiganidan 2.4 obyomligidan olovchilar gazdan qo'yib olaveradi. Shu ham bunga 2.4ga. Bilmayman, qo'ygan eshitganmiz yo'q. O'sha hali Malibu 1larni motoridan-da, to'g'rimi bu? 2.4. Yo, boshqacha. Turbinami yo'q ham. Yo, boshqacha. Xullas, tushunganlar yozib yuborasizlar do'stlar. Qora rangda kraskasini tozaladingizmi? Tozaladim. Kraska toza, 28 000. Probeg degan balonlari, yaxshi diska balonlari. Xo'p. Yuqorida lyuklari, salon. Probegini aytdik do'stlar, 28456 ko'rindi shekilli. Bu yerda avtomat korobkasi, displey, bunoqalari, Malibu nomliga, qovrigi, poliga bu yerda ko'ryapsizlar, elektronik buyolar, buyolar sidinalar, mana sahranini bo'ladi. 2 xil, 3 xil nimada? Nimasi sahrani turadi. Orqa o'rindiqlar mana kojinli o'sha salon holatda turibdi. Bagajlari zapaska tushmayapti mana ana yozuvlari bilan turibdi. Zapaskalar yozuv bilan turibdi do'stlar. 2019-yilgi mashinani stoplari ham nimaga almashtirilganmi bu? Yangi bo'lgan. Yangi bo'lgan diodli. Sensorni dachilar ishlaydi endi yangi mashina pashti. 28 000 probegda, kraska toza. Xo'p. Motorni ko'rsatib qo'yamiz hozir o'sha aytilgan 2.4 obyomli motorini. Xo'p. Mana do'stlar, o'sha aytib o'tganimizdek motor obyomi 2.4 obyomda. Yo'qlari hammasi salon, zavod holatda. Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. Texnik holati zo'r minishga tayyor. Narxi necha bo'lganda aka buni? Topamiz. 27 000 kam bor. Kelishlar xonasi bor. Faqat naqd pulga sotiladimi yo har xil barteri bo'laveradi. Deb bu mashinalarga kelishni imkoniyati bor, batareya ajdanasi yo'q. Yo'q, ajdanasi yo'q. Ma'lumot uchun nomringiz? Solli. 90 kodi bilan 556. 556 73 74. 73 74, ha?
o'sha raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Imkon qadar realni olish niyatidagilar do'stlar, kunduzda shomgacha telefon qilasizlar, shomdan keyin mezotda qilmaysizlar. Bozorlar bo'lsa-ki, do'stlar, videolarimizga bitta-bittadan like bosib, keyingi videolarimizda qanaqa mashina chiqarishimizni yozib qoldirsangiz, sizlar so'ragan mashinalarni chiqarib, e'tiborlaringizga havola etishdi. Sizlarning e'tiborlaringizga havola etib borish harakatidamiz do'stlar. Do'stlar, Captiva'ning kraskasini tozasidan so'raganlar bordi, marhamat. Kraskasi toza deyilayotgan 2011-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 1. Teni holati zo'r ekan, mincha tayyor ekan, tayyor gazlar o'rnatib qo'yilgan ekan, 3 tadan 2 tadasi. 3 tadan 2 ta gazlari bor ekan do'stlar. Hozir bir qator tomoshani aylantirib ko'rsatib qo'yamiz. 99 ming degan ekan, kraskasi toza ekan. Xo'p, salomlar do'stlar. Kovrik tashlangan, yangi chexol taqib qo'yilibdi, avtomat korobkalari bu yoqda. Probegini aytdik, 99 ming yurganini. Gaz emulyatori mana bu yoqda turibdi. Gaz emulyatori. Ochib ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p. Bu ko'rinishlar yaxshi, apparatning holatda. Xo'p. Mana do'stlar, aytib o'tilgan gazlar orqada ekan. Mamdan ko'rinadimi? Bu mana 100 tadan 2 ta siqqan ekan-da. 100 tadan 2 ta o'rnatilgan, 200 ta qancha yuradi ekan? Mana shu to'ldi, bitta to'ldirib olsangiz. 200 ta gazi bilan. 400 km/h yuradi. Bitta to'ldirib olib, yaxshi ekan-da. Bemalol masalan, uzoq yo'lga bormoqchi bo'lganlar uchun Tashkent bir tomonga pony yetadi. Qaysi zapravkaga qolsa, yana bu yoqqa pony yetar ekan. Yani holatimiz zo'r deyas, men shu tayyor. Kraska toza. Narxi necha pul? 12,5 shu yerdan. 12,5 chami bora shu yerlar. Sodasini bilsa bo'ladimi? Endi keldi. Endi ertalabda 9:1 bozori. 12,5 kam bor dedingiz. Kelishtirib berdingiz. Kvartiraga imkoni bor kelishdi. Ma'lumot uchun nomingiz? 90 kodi bilan 343 67 77 raqamlarga telefon qilsa do'stlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bozoringiz bo'lsa, hozir motorni ko'rsatib qo'yamiz. Aha. 3-2 avion degan do'stlar, hozir bo'lsa ko'rsatib qo'yamiz. Mana do'stlar, aytib o'tilgan 3-2 avion motori, bu yoqda gazli reduktori, ha? Bu yoqlari ham mana akkuratni yaxshi holatda ekan, yaxshi saqlangan, uji kraskasi tozaligidan ham bilsa bo'ladi. Ma'qul kelsa telefon qilasiz do'stlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Dokumentda muammosi yo'q-a? Beror rasmi generalni ham. Generalni berilaverar ekan mana do'stlar. Do'stlar, Inamarka mashinalaridan Lada X-Ray 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 38 ming probegda ekan. Xo'p, unaqa ko'p bo'lmagan, 19-yilgi mashina 38 ming probegda. Xo'p, balonlar, diskalar o'sha o'zini radnoy nimalari. Xo'p, mana ichi ham ochildi, probegini aytdik, 38 mingligini, bir taraflama multimedia bor ekan bu yoqda. Bluetoothli magnitofonni media tizimi, mexanik korobkasi ekan. Buni ham do'stlar bilasizlar, o'zlaringiz mexanik korobkaligi bo'ladi i avtomat korobkaligi. Bu mexanikasi. Xo'p, X-Ray oldini ochilar ekan bu yoqda. Sidinalar qiziydi o'rindiqlari. O'rindiqlar qiziydi. Xo'p, bu yoqda mana orqa o'rindiqlari kovrik tashlab qo'yilgan. Ko'rinishi. Xo'p. Xo'p, ko'raman aka. Xo'p, bu yo'llar endi zapasiyasi bor, a? Bor, bor. Ularda. Ha, do'stlar. O'sha zavodskoy balonlari. Olib olib. Teni holati zo'rmi? Yo'q, to'g'ri. Chiqimi yo'q, a, mashinani oladi, benzinni qo'yadi, minadi. Uncha balon qo'ygan. Balonlarni yumshoq almashtirgansiz. Yumshoq balonga almashtirilgan ekan, eshitdilaringiz o'zlaringiz. Xo'p. Motorlarni bilasizlar do'stlar. Qator ko'rsatib qo'yaman. Yangi mashina 38 ming degan. Ladalarda X-Ray Cross. Qanaqa nimadaligini bilasizlar o'zlaringiz. Mana. Nima motor deydi buni? Renault-mi? Renault. Renault motorlari. Xo'p, rasvodi qanaqa bo'lyapti aka buni? Rasvodda kitobda 7.2 yozilgan, 8 ta rasvod. Kitobida 7.2, atak amalda 8 ta. Endi bu dalniyda shahardachiga o'zgarib turadi bu rasvodlari. Kitobiga 92 qo'yish kerak deb yozib qo'ygan ekan. Bizi nimalarga deb o'ylaydi? 91 bo'lsa, bularga 92.
Xo'p, narxi necha pul aka? 11.5. 11.5 ming kami bor. Kelishlar-da yana. Kelishlar. Cobalt Lacetti deb puliga. Ha? Lada X-ray. Xo'p, savdosini bilsak bo'ladi, necha pulgacha bo'lganini? Savdosini bilsak bo'ladi. Ko'rishyapti hozir narxi. Hali realni xaridorlar yopishmadi. Ertalabda turibmiz. Ertalab ko'rishyapti. Xo'p, ma'lumot uchun nomingiz? 97 kodi bilan 595 23.00 raqamlariga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar do'stlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, imkon qadar realni xaridorlar telefon qilasizlar. 2019-yil ekan, 8000 probeyda, kraskalari toza, chiqimi yo'q ekan mashina, nishi tayyor ekan. Do'stlar, GM mashinalaridan zerikkanlar uchun marhamat, Inamarkani arzonrog'i. O'sha Ukrainada ishlab chiqarilgan ZAZ Forza. Barbi Inamarka deyiladi endi bu ham ZAZ Forza bo'lsa ham, chunki O'zbekistonga eksport bo'lib kirib kelyapti. 2014-yil ishlab chiqarilgan oq rangda, kraskasi uyet betlarda chaqachuqlari bor ekan. Realni xaridorlarga esa ko'rsatamiz o'zimiz deb aytib o'tyapti ekanlari. Probegi 160 5000 mi shunaqa yurgan ekan. Diska balonlariga e'tibor berasizlar. Rezinkasi yaxshi ekan, yangi ekan. Diska balonda ekan. Oldi motorni ko'rsatib qo'yamiz. Hozir ekonomikni bo'ladi o'zi tortib yuborasizmi? Xo'p, kamerasi o'tib bo'ladi. Biz nimalar anaqa bu? Matislar anaqa bo'ladi bo'lsa, bilasiz o'zlaringiz. Ko'p ham aytishdan hojat yo'q. Xo'p, balinch. Motorlari mana 1.5 avion. Xo'p, gaz qo'yilgan ekan. 3-chi avlod metan gaz qo'yilgan ABS tormoz tizimida. Mana aytib o'tilgan gazi do'stlar, 65 talik metan o'rnatib qo'yilibdi. Uni tagida zapas baloni ham turibdi. Xo'p, shu do'stlar, ko'rdilaringiz, gazlari bor. Polik korichi hol salon 165 000 dedingizmi? 165 000 mexanika. Narxi 5000 kami bor. Kelishiladi. Xo'p, savdosi necha pulgacha bo'ldi? Endi kelishasi o'z realni xaridorlarni hali savdosi bo'lmas, so'rab narxini so'rab ketyapti. Ma'lumot uchun nomingiz? 205 4430. 91 kodi bilan 205 4433. Ha? O'sha raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot olasizlar. Faqat naqd pul sotasmi yoki variant batta bera olasizmi? Naqd puliga. Qanaqa ishga mingansiz? 65 ta gazi qancha ketyapti? 85 ta emas, 80 ta, 90 ta bu. Yo'q, 90 ta emas u. 90 ta. Suqmaydi 90 ta bu. 90 ta. Yo'q, yaxshilik ko'rmaysizda. Kecha 90 ta limita mashinalarga, bu haybat ular bu. Ha, bo'pti aka. Qancha yuryapti ashi gaz bilan? 200 km yuryapti. Znaysh 90 ta emas u. Xo'p, shu do'stlar, bilganlar yozib olinglar do'stlar. ZAZ Forza'ga 90 talisi ham sig'maydimi? Minganlar bilganlar yozib olinglar. Menimcha sig'maydi 65 talik gazi. Chunki yurishidan ham bilsangiz bo'ladi. 65 ta bilan 200 km yuryapman deyapti. Agar 90 ta bo'lsangiz, u 300 400 ga qadar borishingiz kerak bo'lsa Forza'da. Shu, ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Nomingizni qaytaringlar. 91 kodi bilan 205 4433 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumot olinglar. Bozoringiz bersin. GM deyishadi mana. GM'dan boshqa mashina ham chiqardik. Kommentariyada Lada Largus'dan chiqaring deganlar bor edi, marhamat. Lada Largus so'raganlar uchun arzonroq variant. Shunaqa desa ham bo'lar ekan. Chunki 2016-yil, kraskasi o'tib ketdi, yengil chaqachuqlari bor. Shunaqami? Hop, 4-chi avlod propan o'rnatilgan. Injektorlik propan o'rnatilgan ekan. Probegi 148 ming km yurgan. To'rtta balonini yangilab qo'yibsiz. Yaxshi ekan holati. 48 ta zapas, anaqasi zapas yononiga o'chadi yondanmi? Qancha yuradi bitta to'ldirib olsangiz? 500 dan oshib ketadi. 600 dan oshib ketadi. 600 dan oshib ketar ekan, shaharlicha 500 atrofida. Hozir ko'rsatib qo'yamiz. Bular ham mana shunaqa Renault motormi aka? Renault
Zavod ha, zavodskoy renovator ulan bular. Yangisidan. Yangisidan deyiladi. Trosi bo'lar ekan. Bular trossiz. Trossiz. Injektori mana do'stlar ko'ryapsizlar, konditsioneri. Xo'p, anaqasi qanday redektor buni? Anaqa redektor? Gazli redektorda. Ha, mana yuqori turibman. Yuqori yurmayapmiz, mana o'sha 4-avlod pokoleniya redektori gazliki. Qancha urishligigacha aytdik, motor qadam o'tkazib ko'rsatdingmi? Chiqim yo'q-a? Chiqimi ozgina bor. Qadavoyda buning oldida. Qadavoyda? Nimasi bor? Ko'rsatib olish kerak. Ko'rsatib olish kerak. Siz chiqimi borligini qanday sezdingiz? Burganda ozgina nimasi bor, pachinniga. Pachinniga. O'nga burganda g'irr ovoz chiqyapti, bo'ldi. O'nga burganda chapga bo'lmaydi-ku. Shu pachinnigidan ozgina. Faqat o'nga burganingiz ovoz chiqadi. Ha, to'l yurganda ovoz chiqmaydi. To'l yurganda ovoz chiqmaydi. U yuradi, u ishlasa qilmaydi. Agar ovoz yoqmasa, ozgina sezilmas chiqadi ovozi. O'sha o'shani ham aytib qo'ydim. Chiqimi o'sha, o'shangacha aytib qo'yildi mana do'stlar. Xo'p, narxi necha pul aka? 807 deyapti. 807 kami bor. Savdosini bilsak bo'ladi, necha pulgacha bo'lganini? Endi o'li haftada qilib beraman, 10 kunda qilib beraman. Nasiya 804 ga qilishdi. 804 gacha savdo sotib eshitdilaringiz do'stlar. Xo'p, naq bo'lsa nakanlarga kelishtirib, kelishtirib beriladi albatta. Probeylarni aytdi, 1848 ming. Xo'p, 4-chi avlod gazli. Sedinasi 5 taligidan. Orqada 3-chi qatorda olib tashlagan ekansiz-da. Qanaqasi? Zavodskoy, bu zapas baloni. Yo'da turib oladi-da. Nimasi? 5-5-chi qator bo'lmaydimi? Nima deydi? Axir menga qilganda o'tkazib olsa bo'laradi, 7 tali qilib. 7 tali qilib o'tkazib olsa bo'ladi. Ovoz bu endi ozgina ishi bor ekanda, u egasini oldiga borib ketish kerak o'zi. General minas. Olti atak yuk tashigan ham ancha yuk tola olgan salonda o'ziga kam edi, yuqoriga oladi tomiga. Shu ham. Navonlar 5 tali bo'lgan. Naqa? Xo'p, qanaqa ishlamaysiz buni? Uni unga nima unaqa taksi qilmaganman unda. Buni 3 oy bo'ldi olganimga. 3 oy bo'ldi. Yo'q, endi hali. Mebel siz hali maqsadli bo'ladi. Manaqa ishga hali mashina o'ziga moslab oladi odamlar. Yuk tashigani. Yuk tashigani o'zi mashinam bor, Jiguli bor. Motorim bor. Buni o'sha endi qaratmaydi. Ladaga qiziqqansiz. Yaxshi mashinam ko'z tavsiya qilasizmi? Tanish bilishga? Ha, Cobalt. Yaxshimi yo bu yaxshimi? Bu ham yaxshi, bu ham yaxshi. Men buni tanlamayman mashinani. Bu yursa bo'ldi. Bo'lsa bo'ldi. Narxini aytdik do'stlar, 8400 ga bermayapti akalarimiz. Atak, a? Qadovlari zo'r lekin. Bazan do'g'riga tushganda ham uni bilintirmaydi. Sezdirmaydi. Tashqaridan hali qopolar, qatta mashinaga o'xshagani bilan atak saloniga sezdirmaydi unaqa. Yumshoq salon ichi. 160-150 ming ko'rdim. Umuman zirillash degan narsa yo'q. Shovqin boshqa bilinmadi. Ma'lumot uchun nomeringiz? 93 kodi bilan 046 18 18 raqamlariga telefon qilsa, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. O'zingiz bersangiz. Rahmat. Do'stlar, Malibu 1ni dehqon egalaridan so'raganlar uchun marhamat. Dehqon egalaridan syomka qilyapman. 2014 ga 17-yil ishlab chiqarilgan, bilasizlar. Mashinaning yili 14 anaqasi sotuvga 17-yilmi? Chiqqan. Shunaqasan ular 14 ga 17 deyiladi. Xo'p, balonlar yaxshi. 18 razmerli balonlar o'rtacha holatda ekan. Kraskasi 3 ta detalida betnosi bor ekan. 3 ta detalida orqonlar qoraytirilgan ekan. Hozir so'raymiz, ruxsati bormi yo'qmi? Xo'p. Probegi mana 182 ming ekan. 182 ming yurgan mexanik korobka. Yuqorida lyuki bor do'stlar. Bu degani mashina 2-chi pozitsiya. Malibu 1 da 2-chi pozitsiyasi lyukligidan degani. Of. Ko'rik gazlari pokoleniyaga hozir ochib ko'rsatib qo'yamiz. Ha, yo'llari. Orqada 100 talik temir betani. Mana 100 talik temir betani. Mana anchagina joy bor. Anchagina joy bor. Gazdan tashqari sapas baloni.
Hop. Reduktörleri ham italyanchaga hozir ko'rsatib qo'yamiz. Hop, mana o'sha aytib o'tilgan injektorli 4-chi avlod italyanski reduktörleri qancha yuryapti aka? Bitta to'ldirib olsangiz 3 ta gaz bilan 250 km yuryapti. İşte 200 210. İşte 200 210. Teknik holati zo'rmi motor ham ko'karibdi? Chiqimi yo'q ha mashinani bog'lasa. Xo'p, narxi 12 ming. 12 ming ozgina tushib beraman. Kelishlar yana, kelishlar yana joyi bor. Ma'lumot uchun nomingiz? 94lik. 94 kodi bilan 448-40-05. 448-40-05 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Imkon qadar realni olishni tilak, kunduzda telefon qilasizlar. Xo'p, dokument berib olasizlar, generalni boshqa oformlangan muammosi yo'q dokumentda, taqpaqi yo'q. Shu ma'qul kelsa telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot olasizlar, kechirasak. Kobalt so'raganlar uchun marhamat, 2014 yil ishlab chiqarilgan Kobalt 15% detallik kraskasi bor ekan, chaqachuqlari 15% joyda bor ekan. Xo'p, gazlar o'rnatilgan ekan mana do'stlar, 1.5 obyomli motoriga 3-chi avlod metan gaz o'rnatilgan ekan. Xo'p, maloshni rangda mashina, 14 razmerli balonlari yaxshi holatda ekan. Xo'p, orqasini ezib varinchi pultini. Xo'p, chexol, korik bo'lgan. Xo'p, bu yerda zapas balon 90 tali metani mo'cha qilinibdi, yaxshi qurilmoqda orqasi. Bir narsa tushganda 1 evro aka. 1 evrosi bu. 1 evrosi probeg qancha? 157. 157 ming 1 evro. Xo'p, narxchi aka? 7300 deyapti. 7300 kelishiladi yana. Sodasini bilsak bo'ladi, necha pul berishdi, necha pul bermadingiz? 67 ga berdim. 62 ga bermadim. 67 ga bermadim. Siz kam ko'zni qo'shganlarga berasiz. 7300 deyapti. Nomeriz ayting. 91 lekin. 91 kodi bilan 398. 398. 0070. Raqamlarga telefon qilasizlar, qo'lga aytilmagan ma'lumot o'sha raqamlarga olasizlar. Bozoringiz bersin. 7300 kam bor deyapti. 6700 ga berilmayapti, kam ko'z qo'shilganlarga beriladigan bo'lar. 15% joyida kraskasi bor ekan. 2014 ishlab chiqarilgan yili. Do'stlar, Gentra'ni tayyor zavodskoy gazi bilan chiqqanini minaman deganlar uchun marhamat. Shu zavoddan gaz o'rnatib chiqilgan 2017-18 yil ishlab chiqarilgan Gentra. Birinchi pozitsiya konditsionerligidan. Xo'p, savollar mana bu yo'l aytib o'tganimizdek, birinchi pozitsiya elektronik kovrik tashlangan, chexol taqilgan, 100 ming probeg ekan, 100 ming kilometr yurgan ekan. Xo'p, 17-18 ekan. Mexanik korobka. 17-18. Orqasini ochmoqchiman, hozir orqasidan ko'rsatib qo'yaman, o'sha salondan chiqib qozonib chiqqan gazini. 100 ming yurgan ekan, traskasi toza deb aytayapti egalari. Nomerini yozib qo'yamiz mana. O'sha nimadan jihozlanib chiqqan, zavoddan jihozlanib chiqqan. Bu yoqda ham teshigi bor ekan, chota bu zavodskoyda. Ha, bu yoqda ham teshigi bor ekan. Bilganlar yozib yuboringlar, nimaga unaqa? Men bilganim hamma mashinada faqat mana shu tarafida bo'ladi, kranniki boshqasi. Ha, buni orqasida ham teshigi bor ekan. 17-18. Aka qarang, gaz tushunasizmi? Buni oldida ham orqada ham teshigi bor ekan. Nimaga unaqa? Zavodskoy. Havo chiqaradimi? Zavodskoyda bu. Pokoleniy zavodskoy. Zavodskoy. Nada bo'ladi o'shanaqa. Pokoleniyda bu. Birinchi pokoleniy. Ha, shep. Mana orqada teshigi nimasi bu? Gazni mana. Yo, men bilaman. Zavodskoy metani shu dollar. Zavodskoy metani deganda shu ikkita teshigi bo'ladi. Men bilganim faqat mana bu yerda kranilar bo'ladi. Bu yoqlari splashda yopiq bo'ladi. Kranlar oldida turibdi zapravka. Yo, mana buni haligi xarakter bo'lib qarishmoqni bekitib qo'yasiz-ku. Har xil vaziyat bo'ladi o'shanda. Buni poyni balonni bekitadigan joy mana yer. Men ham birinchi marta olishim. Ha, birinchi marta olishimda. Tushuna olmayman. Olishim. O'zi haydashni bilaman. Qanday haydaganim? Aha. Ukamiz ham lotchik ekan.
Hazır, yok koymadım etti. Redik türünü görsatıp koyamam. 4. avlat redik türünü dostlar. Bana. Zavodda mı hemşin ağabey çıkaracağım dostlar. Gaz koyulsa. Böyle yaptılar. Kaç yürüyüşünü az Egeas'tan sorayım mısın? Neçe ile mi yürüyüşünü? Ege bir de doldur o size. Kaç yürüyor? Gaz. 300 kilometre yürüyor. Nakı? 10.000. Gelişler. Saudası neçe koyuyor? Neçe bir posta veriyorlar. Nakı ne diyorlar? Yarım gün kip posta satıyor. Yarım gün kip, 9 yarım kip posta satıyor. Şu, akıl gülse telefon kulaşlar. Ne umuriz? 91'lik. 91 kodu bulan. 155. 05. 79 rakamları telefon kılıyorlar. Batafsını malumat da alıyorlar. O kiraz gaz toz eken. Tayyar zavasko gazı bor eken. 100.000 prabeyde eken. Teni halatı yakşı eken. Makul gülse telefon kılıyorlar.